islom va atrof muhitni muhofaza qilish tarbiyasi avvalgi suhbatlarimizda ta'kidlab o'tganimizdek atrof muhitni ifloslanishiga kishilar tarbiyasida tabiatni muhofaza qilish haqida tarbiyaviy ishlar yetarli darajada de yo'lga qo'yilmaganligi ham sababdir ma'lumki islom bu muammoga xususan tabiat muhofazasi tarbiyasiga alohida e'tibor bilan qaraydi tarbiya xususida qur'oni karimning ko'plab oyatlari va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadisi shariflari mavjud islomda bu masalaga juda katta ahamiyat berilgan islom dinida tabiat muhofazasi muammosi muhim jiddiy bir masala bo'lib u bilan davlat hokimiyati qanday shug'ullanishi haqida bir qator ko'rsatmalar mavjud bu fikrni ta'kidlovchi ko'pgina dalillar bor ularning bir qismi haqida avvalgi maqolalarimizda ham misollar keltirgan edik masalan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam safarda ketayotganlarida hamsafarlarining qush uyasidan olgan qush bolalarini o'z onalariga qaytarib berishga buyurganlari faqiqlarnin kitoblarida hayvon egalarining hayvon oldida majburiyatlari yozilganligi haqida ma'lumotlar keltirgan edik atrof muhitga tabiatga nisbatan mehr shafqatli va adolatli bo'lishga o'qitishning o'rgatishni o'zigina katta foyda keltirmaydi albatta bu bilimlar va tarbiyalar amalda ishlatilishi qo'llanishi lozim islom o'z ta'limotini jumladan tabiatni muhofaza qilish ta'limotini ham xuddi shunday yo'l bilan amalga oshiradi masalan islom dini kishilar atrof muhitni asrash va qo'riqlashni tushunib yetsinlar deb bir qancha joylarda ma'lum vaqtda ov qilishni daraxtlarni kesishni va o'simliklarni qo'porishni taqiqlaydi tabiatni qo'riqlashga oid bu kabi man qilishlar insoniyat tarixida birinchi marta islom dini tomonidan joriy qilingandir shu ma'nodagi eng ibtidoiy qizil kitobni ham islom dini tashkil etgan desak bo'ladi masalan ehrom vaqti ovlash taqiqlangan vaqt hisoblanadi bu vaqt haj va umra vaqti bo'lib unda atrof muhitga qo'l tekkizmaslik ham majburiy hisoblanadi الله تعالى مائدة سورة سدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البحر ما دمتم حرما دجان دنگز او أن آنین تعام سزگه و سهیر قروش ده حلال احرام او حرام قلند. degan bu oyati karimadan ko'rinib turibdiki har bir haj va umra qiluvchiga ehrom libosini kiyganidan so'ng quruqlik hayvonlarini ovlash yoki hayvon turgan joyni ovchiga ko'rsatib berish ularni cho'chitish qat'iyan man qilinadi shuningdek ularga qushlarning tuxumiga zarar yetkazish va hayvonlarga ozor beradigan shu kabi ishlar ham taqiqlanadi urush favqulodda bir holat bo'lib bunda tinchlik vaqtida qilinmaydigan yoki man etilgan qoidalarni bajarib bo'lmaydi jumladan odam o'ldirish vayronagarchiliklar va boshqalarni oldini olib bo'lmaydi shuning uchun islom tinchlik osoyishtalik dini o'laroq barcha yo'llar bilan urushni oldini olishga urinadi zarurat tug'ilganda faqat jon saqlash qirg'in vayrongarchilikka yo'l qo'ymaslik uchun dushmanga qarshi urushga yo'l bor urushda ham har bir musulmon odamgarchilik xususiyatini yo'qotmasligi vahshiyliklarga yo'l bermasligi ta'kidlanadi va bu qoidalarga so'zsiz amal qilinadi bu haqida ko'plab ta'limotlar mavjud ulardan faqat birini keltiramiz ya'ni abu bakr siddiq roziyallohu anhuning o'z komondonlaridan biriga qilgan vasiyatlarini qarab chiqaylik imom molik ibn anas al muvatto kitobida rivoyat qiladilar abu bakr shomga qo'shin jo'natayotib uning qo'mondoni yazid ibn abu sufyonga xotinlarni bolalarni qariyalarni o'ldirma mevali daraxtlarni poymol qilma vayrongarchilikka yo'l qo'yma qo'y va tuyalarni faqat yemoq uchun so'y xurmo daraxtlarini kesib yoqishga ijozat berma o'ljalarni kishilardan yashirma qo'rqma botir bo'l deb vasiyat qilaman degan edilar ko'ryapsizmi iymonli musulmon kishi har qanday murakkab sharoitda hatto o'z iymoni taqdiri xavfli bo'lgan holda ham tabiat muhofazasi masalasini chetga surib qo'ymaydi ana o'shanday og'ir holatda ham insonning jonivorlarni o'ldirish o'simlik va daraxtlarni poymol qilishga haqqi yo'q islom dini inson kamolatida tabiatni muhofaza qilish tarbiyasini asosiy o'rinlardan biriga qo'yadi islom dini nuqtai nazarida tabiatni muhofaza qilish tarbiyasi jamiyatning katta yoshdagi a'zolari vazifasidir ular yosh avlodni tabiatni muhofaza qilishda yetuk ongli hayvonot va abodat olamiga rahmdir qilib tarbiyalashlari zarur katta yoshdagilar atrof muhitni muhofaza qilish va qo'riqlashda din qoidalarini buzmay doimo yoshlarga ibrat ko'rsatishlari shart ulamolarimizning rivoyat qilishlaricha abdulloh ibn umar roziyallohu anhu yo'lda ketayotganida bir tovuqni nishonga olib ungaoq o'q otib o'ynayotgan yosh bolalarni ko'rib qoladilar ibn umar ko'rib qolgan yosh bolalar qochishadi ammo ibn umar ularni to'xtatib bu o'yinni kim boshladi hayvonlarga bunday azob bergan kishilarni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam la'natlaganlar deb tanbeh bergan ekanlar ko'pgina sharhlovchilar ham ibn umarni bu kabi hodisalarga nihoyatda qattiq turganini tasdiqlaydilar shu narsani har bir musulmon yaxshi bilmoqligi va umr bo'yi amal qilmoqligi kerakki islom nuqtai nazarida tabiatni muhofaza qilish tarbiyasi hamma joyda va hamisha amaldadir har bir musulmon o'z dinining ta'limotlariga sodiq bo'lmoqligi lozim va ularni hayotga tatbiq etmoqligi darkor